Bu hayot urush va ota-onamizni yo'qotganimiz tufayli oldingilariga o'xshamaydi. Jasadlarni ko'rgani bo'ldim, shokka tushdim. Ularning hammasi o'lgan edi. G'azzadagi bu bolalar muqaddas Ramazon hayitini ota-onalarsiz nishonlamoqda. Ular oktyabr oyida G'azza shahridagi Al-Ahli Arab shifoxonasi nishonga olinganda 35 nafar oila a'zosi va ota-onasini yo'qotishdi. Faqat 6 ta jigarim va men omon qoldik. Men bu oilaning eng katta farzandiman. O'lgan 2 amakimdan 2 farzand qolgan. Men endi ularning ham otasi, ham bobosi va ular kimga muhtoj bo'lishsa, o'sha bo'lishim kerak. 11 yoshli Layan dugonalari va kichik singlisi bilan G'azza janubidagi Rafa shahridagi chodirda boshpana topgan. U urushdan oldin hayit bayramini uyda qanday nishonlaganini eslaydi. O'tgan yil men ota-onam bilan hayitni nishonlash uchun narsalar sotib olishga borganman. Ammo bu yil ota-onamni va aka-ukamni yo'qotdim. Har yili biz hayit pishiriqlarini sotib olardik yoki uyda pishirardik. Biz tuzlangan baliq, fasixni sotib olib, buvimnikida hayit uchun go'sht taomi, sumakiyani pishirardik. Ammo bu hayitda ushbu milliy taom yo'q. Men ota-onamni juda sog'indim. Qani endi shimolga qaytib, ularning qabrlarini ziyorat qilsam, uyga qaytsam edi. UNICEF'ga ko'ra, G'azzada kamida 17 ming bola beqaror qolgan yoki ota-onasidan ayrilgan. Ali jigarlari uchun o'yinchoq va kiyim-kechak sotib oldi. Boshqalar ham chodirda yashovchi bolalarga yordam berishga harakat qilishmoqda. Majid Nasir hayit dasturxonining bezagi bo'lgan kulcha tayyorlash uchun xayr ehson to'plagan. G'azza bolalarining yuziga yana tabassumlar keltirib, urush g'amini yengillashtirishni xohladim. Shuning uchun hayit kulchalarining mavodlarini sotib oldim. Narxlar 3 barobarga oshgan. Tel va barq yo'qligi sababli kulchalarni an'anaviy uslubda o'tin yoqib pishirdik. Qo'shni chodirdagi ayollar unga hayit kulchalarini tayyorlashda ko'mak berishdi. Pishiriqlarni tarqatganimiz payti bolalarning quvonchini tasvirlab bera olmayman. Hayit muborak bo'lsin.